Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar hamda talabalar. Bugun biz siz bilan go'sht sut mahsulotlari texnologiyasi bir fanidan yirik va mayda mollarni suyish texnologik sxemasi mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Adabiyotlar keltirib o'tilgan va quyidagi reja asosida faoliyat yuritamiz. Birinchi rejamiz: go'shtni qayta ishlash korxonasida mollarni suyish texnologiyasi. İkinci rejamiz: qo'y va ichkilarni suyish va tanalarini muhrlash texnologiyasi. Qora mol, qo'y va ichkilar, cho'chqalarni suyish tartibi asosan bir xil bo'lib, faqat ayrim bosqichlarda bir-biridan farq qiladi. Quyidagi rasmda siz Jizzax viloyatida joylashgan Chaqmoq fermer xo'jaligining qushxonasi bilan tanishasiz. Bu qushxonaga biz talabalar bilan tashrif buyurib, mollarni suyish texnologiyasini o'rganamiz. Mollar keltirilgandan so'ng quyidagi joyda ular saqlanadi. Saqlashdan maqsad ovqatning yaxshi hazm bo'lishidir. Mollardagi ovqatning yaxshi hazm bo'lishi uchun ular 8 soat saqlanib turiladi. So'ng mana shu yo'laklardan o'tib, ular qushxonaga, ya'ni boks xonalariga kiritiladi. Boks xonalarda mollar birlamchi ishlov berishning xushsizlantirish ishini amalga oshiriladi. Ya'ni bu yerda mollar karaxtlantiriladi. Yirik mol va cho'chqalar xushsizlantiriladi, mayda mol va buzoqlar esa xushsizlantirilmaydi. Xushsizlantirishdan maqsad mol oyog'idan osma yo'lga ko'tarishda ishchi mehnatining xavfsizlantirishdir. Xushsizlantirish shunday amalga oshirilishi lozimki, bunda mol yuragining faoliyati o'zgarmasligi lozim. Hayvonlarni xushsizlantirishning bir muncha usullari mavjud bo'lib, ular quyidagilar. Birinchisi, bolg'a yordamida xushsizlantirish. Ya'ni bunda og'irligi 2 kg, dastasi 1 metr bo'lgan bolg'adan foydalaniladi. Bunda molni chap qulog'idan o'ng ko'ziga va o'ng qulog'idan chap ko'ziga chiziqlar kesishgan yeriga bolg'a bilan uriladi. Urish kuchi bosh suyagini shikastlamasligi lozim. Faqat miyasini molekulyar aloqasini o'zgartira olishi yetarli hisoblanadi. İkinci, otuvchi apparat bilan xushsizlantirish, ya'ni to'pponcha yordamida. Unda diametri 9 mm bo'lgan gazsiz sochma o'q solinib, hayvonning miyasiga otiladi va xushsizlantiriladi. Keyingisi, eng ko'p tarqalgan usullardan biri bu elektronarkoz yordamida xushsizlantirish usuli bo'lib, bu usul ma'lum kuchlanishga ega bo'lgan elektr tokining qisqa muddatda molning markaziy asab sistemasi ta'siriga urishga asoslangan. Yirik mollarni xushsizlantirishda kuchi 1.5 amper, kuchlanish esa 70-120 voltgacha bo'lgan o'zgaruvchan elektr tokidan foydalaniladi. İkinci jarayonimiz bu qonsizlantirish. Mollar yotgan yoki osib qo'yilgan holda qonsizlantiriladi. Qushxonalarda, ya'ni korxonalarda esa ular vertikal holda qonsizlantirish usulidan foydalaniladi osilgan holda. Qora mollarning tanasi vazniga ko'ra 4.2% chiqsa qonsizlantirilgan hisoblanadi. Qonsizlantirish ishlari 6-8 minut davom ettiriladi. Keyingi etap eng murakkab etaplardan biri bo'lib jarayon terini shilish jarayoni hisoblanadi. Terini shilish jarayonida vertikal holatda mollar osib qo'yilgan holda amalga oshiriladi. Go'sht sifati sanitariya jihatdan qoniqarli bo'lish uchun qushxonalarda terini shilish va tanaga dastlabki ishlov berishda turli vositalar, ya'ni ilmoq bloklardan foydalaniladi va undan ilingan holatda arqondan foydalanib ular terisi shilib olinadi. Teri tanadan shilib olish ikki bosqichda amalga oshiriladi. Ya'ni 30-35% qo'lda amalga oshirilsa, qolgan foizi teri shilish mashinalarida amalga oshiriladi. Keyingi etap, ya'ni keyingi jarayon qorin qismini yorish ichki organlari olinadi. İçki organlari sub mahsulotlarni qayta ishlash sexiga jo'natiladi va u yerda qayta ishlaniladi. Keyingi jarayon tanani nimtalash uchun orqa umurtqa bo'ylab uzunasiga 2 nimtaga bo'lish jarayoni hisoblanadi. Tana to'g'ri chiziq bo'ylab bo'linishi lozim. Aks holda mikroorganizmlar rivojlanib, go'shtning sifati buzilishi mumkin.
Qo'y tanasi ise nimtalanmaydi. Nimta yoki tanani yuvish ishi keyingi jarayon hisoblanib, unda yaxshilab yuvilishi, ya'ni mana bu holatda yuvilishi yuvilib bo'lingandan so'ng uzoq vaqt buzilmasligini ta'minlash maqsadida saqlanishi lozim. Mol tanasi asosan eng katta jarayondan biri hisoblangan bu muhrlashlar hisoblanadi, chunki biz muhriga qarab molning sifatini bilishimiz mumkin. Katta yoshli mollar tanasining 4ta qismiga muhr bosiladi. Vazni yirik bo'lmagan tanalar uzunasiga 2 qismga bo'lingan holda muhrlanadi. Iste'mol uchun yoki qayta ishlash uchun jo'natilgan mol tanasi veterinariya vrachlari tomonidan nazoratga olinadi. Go'sht nimtalarini muhrlashda uning sifati, go'shtdorlik darajasi, moy qatlami va uning miqdoriga qaraladi. Muhrda respublikaning qisqartilgan nomi, izohlangan korxona raqami va veterinariya ko'rigi deb yozilgan, demak, bo'lishi lozim. Muhr doira 4 burchak, 3 burchak shakllarda bo'lib, kattaligi 40-45 mm'ga ega bo'ladi. Birinchi kategoriyali mol go'shtiga yumaloq muhr qo'yilsa, ikkinchi kategoriyali mol go'shtiga 4 burchak, uchinchi kategoriyali mol go'shtiga esa 3 burchak muhr bosiladi. Uchinchi kategoriyali go'shtlar oriq mol go'shti hisoblanadi. Go'sht nimtalari muzlatkichlarda saqlanadi va qayta ishlashga yoki sotuvga jo'natishdan oldin tarozilarda tortiladi. Keyingi rejamiz asosida, ya'ni qo'y va echkilarni so'yish texnologiyasi xuddi qoramol singari amalga oshirilib, lekin ular karaxtlantirilmaydi. Qo'y va echkilar to'g'ri elevatorga uzatiladi va so'yishlari amalga oshiriladi. Hayvonlarni tezroq qonsizlantirish maqsadida ularning arteriya qon tomiridan qoni chiqarib yuboriladi. Qizil ungachni jarohatlamay kesib yubormasdan barcha qon maxsus idishga olinadi. Bunda dastlabki 2 minut davomida olingan qon toza hisoblanib, uni albumin tayyorlashda ishlatiladi. Ifloslangan qonlar esa hayvonlar uchun qondan hayvon uni tayyorlashda foydalaniladi. Qonsizlantirish tugagach, bosh qismi tanasidan kesib olinadi, til qismi olib tashlanib, uni qayta ishlashga, ya'ni maxsus sexga jo'natiladi. Qo'y va echki go'shtini sifatini baholash hamda tanasini muhrlash xuddi yuqorida aytib o'tilgan, ya'ni muhrlashlar amalga oshiriladi, lekin ular ikkita kategoriyaga bo'linadi. Birinchi kategoriyamiz talabi muskulaturasi qoniqarli darajada rivojlangan bo'lishi lozim. Ikkinchi kategoriya talabi muskulatura tuban rivojlangan bo'lsa, ya'ni umurtqa pog'onasi qovurg'alari bo'rtib chiqqan bo'lishiga qarab qo'ylar muhrlanadi. Yuqoridagi ikki kategoriyaga talabiga to'g'ri kelmagan qo'y va echki go'shti standart talabiga binoan oriq go'sht hisoblanadi. Birinchi kategoriyali qo'y va echki go'shtiga bir raqami, ikkinchi kategoriyaligi bo'lsa ikki raqami hamda uch raqami esa oriq qo'y go'shtiga bo'lsa uch raqami bilan ular muhrlanadi. Birinchi kategoriyali qo'y tanasining 5ta joyiga, ikkinchi kategoriyali qo'y tanasining 4ta joyiga, oriq molga esa 1ta joyiga muhr bosiladi. Oriq tanaga joyiga 1ta muhr bosilganiga qarab, biz ularning kategoriyasini ajratib olishimiz mumkin. Ichki tanasiga ham xuddi shu kabi, qo'y kabi muhrlar tanasiga bosib, kalbasa va konserva tayyorlash uchun jo'natiladi. Ayrim hollarda qadoqlangan go'sht mahsulotlari sotuvga, ya'ni realizatsiyaga jo'natilishi mumkin. Shu bilan mavzumizni tugallaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.